Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Ulinova Gulhayo va men Data o'quv markazida ingliz tili o'qituvchisi bo'lib dars beraman. Keling, bugun present perfect zamoni haqida suhbatlashsak. Present perfect bu hozirgi tugallangan zamon, ya'ni biz hozirgi zamonda tugallangan ish harakatlarini ifodalashda biz present perfect zamondan foydalanamiz. Keling, uni ba'zi ishlatilish holatlarini ko'rib ketamiz. Birinchidan, o'tgan zamonda noaniq vaqtda sodir bo'lgan ish harakati. Biz biror bir ish harakatini tugallanganligini bilamiz, bajarilganligini bilamiz, lekin uni aynan qachon sodir bo'lganligini esta olmaymiz yoki bilmaymiz. Aynan biz shunday gaplarni present perfect zamonda aytishimiz kerak. Ikkinchidan, o'tgan zamonda tugallangan va natijasi hozirgi zamonda namoyon bo'layotgan ish harakat. Misol uchun, qandaydir ish harakat o'tgan zamonda bajarilgan va uni natijasi hozir ham ma'lum. Yomg'ir yog'gan, yomg'ir yog'ib bo'lib, uje tugagan va hozir biz ko'rishimiz mumkin yerlar nam, ya'ni bizda natija bor. Bu holatda biz bu gapimizni present perfect zamonda aytishimiz kerak ekan. Uchinchidan, o'tgan zamonda boshlanib, hozirgacha davom qilayotgan ish harakatlarda present perfect zamondan foydalanamiz. Misol uchun, men 3 yil oldin ingliz tilini boshlaganman o'rganishni. Ya'ni men boshlanishi o'tgan zamonda 3 yil oldin, lekin men to hozirgacha ingliz tilini o'rganib kelyapman. Va men hozir ham o'rganyapman. Ya'ni mening ish harakatim hozirgacha davom qilyapti. Ya'ni men aynan shu gapni present perfect zamonda aytishim kerak ekan. Keling, endi yuqoridagi misollarimizni present perfect zamonda qanday hosil qilishimizni ko'rib chiqsak, ya'ni formulalarni. Present perfect zamoni bizda have yordamchi ko'makchi fe'lining mod shakli va asosiy fe'lining uchinchi shakli yordamida hosil qilinadi. Darakkapda gapda ega birinchi keladi, ya'ni egamiz quyidagi 7 tomoshdan bittasi va ulardan keyin biz have fe'lining mod shaklidan foydalanishimiz kerak. Ya'ni agar gapda bizda egamiz I, we, you, they fe'llaridan bittasi bo'ladigan bo'lsa, have. Agar gapda bizda egamiz he, she, it almostlardan bittasi bo'lsa, biz has fe'ldan foydalanishimiz kerak ekan. Va ana o'shandan keyin biz verbning o'tgan zamon shakli, ya'ni perfect shakli uchinchi shakldan foydalanishimiz kerak. Bu bizda bo'ladi. Agar fe'limiz to'g'ri shaklda bo'lsa, to'g'ri fe'l bo'ladigan bo'lsa, biz shunchaki fe'limizga ed qo'shimchasini qo'shamiz. Agar bizda fe'limiz noto'g'ri fe'l bo'ladigan bo'lsa, bizda noto'g'ri fe'llar jadvali bor va o'shani uchinchi ustundagi fe'llardan foydalanamiz. Ya'ni bu bizda direct gap formulasi. Keling, unga biroz misol ko'rib ketamiz. Birinchisi, I have seen that film before. I have seen that film before. Bu yerda gapimiz negasi? I-ga mod shaklida biz have-ni have-dan foydalanamiz. Ya'ni bizda formulamizda I bo'lganda biz have fe'ldan foydalanardik va verbning uchinchi shakli bizda seen. Ya'ni seen bu see fe'lining uchinchi shakli. See ko'rmoq, see saw seen ko'rganman. Ya'ni I have seen that film before. Men u filmni oldin ko'rganman kabi tarjima qilinadi. Ya'ni bu bizda natijaga misol bo'lyapti. Ya'ni biz oldin ko'rganmiz va bizda natija bor, bizda u film ko'rilgan. Ikkinchi misolimiz. They have been married for nearly 50 years. They have been married for nearly 50 years. Bu yerda bizda qisqartma ishlatilyapti. Kстати, bizda have bizda apostrof v shaklida qisqartilishi mumkin, xuddi bu shaklda. Xuddi shunday has ham apostrof s shaklida qisqartilishi mumkin. Anyway, they bizda egamiz ular. Ularga mod shaklida biz have dan foydalandik va been. Been bizda be fe'lining uchinchi shakli, ya'ni be bo'lmoq, be was for been uchinchi shaklda. They have been married for nearly 50 years. Ular taxminan deyarli 50 yil davomida turmush qurishgan. Ya'ni bu bizda o'tgan zamonda boshlangan va hozirgacha davom qilayotgan ish harakatga misol bo'lishi mumkin. O'tgan zamonda turmush qurishgan va ular hozir ham turmushda. Va so'nggi misolimiz, she has lived in Liverpool all her life. She has lived in Liverpool all her life. Ya'ni bizda gapni egasi she, she'ga mos ravishda biz has fe'ldan foydalandik va lived. Lived bizda live fe'lining uchinchi shakli, ya'ni live to'g'ri fe'l va unga ed qo'shimchasini qo'shish yordamida biz uni uchinchi shaklini hosil qilishimiz mumkin. U Liverpoolda yashagan umri davomida. U umri davomida Liverpoolda yashagan. Ya'ni bu ham perfect zamonga misol bo'lishi mumkin. Bizda perfect zamonni yordamchi ko'makchi fe'li how has bo'lganiga ko'ra biz uni so'roqini ham inkorni ham shu fe'lni qatnashtirish yordamida hosil qilamiz. Ya'ni biz inkor gap formulasida shunchaki have yoki has'ga not qo'shishimiz yetarli.
Yəni formalarımız özgərədir, fəqət yenə how xəskən not qoşuşlar qalib. Məsələn, gəlin yəndə interrogative formulasını görüb çıxarız. Gəlin yəndə present perfect zamanda interrogative-nə qanday xasıl qılışını görüb çıxarız. Present perfect zamanda yordan çıxmaq üçün fiilə how bolgənliyi yəki görürük. Bolgənliyi yəki görə. Kelin endi perfect zamanda interrogative-ni qanday hosil qilishni ko'rib chiqamiz. Present perfect zamonini yordamchi ko'makchi fe'li have fe'li bo'lganligiga ko'ra, biz uni inkorni ham, so'rog'ini ham shu have fe'li yordamida hosil qilamiz. Ya'ni biz interrogative yasamoqchi bo'lsak, shunchaki have yoki has-ga not qo'shishimiz yetarli. Ya'ni formulamiz faqatgina have yoki has-ga not qo'shish yordamida o'zgaradi. Masalan, birinchi gapda Where is Maria? Maria qayerda? I have not seen her for weeks. I have not seen her for weeks. Yani bu yerde shunchaki biz have'dan keyin not qo'shimchasini ishlatish yordamida, not so'zini ishlatish yordamida biz interrogative hosil qildik. Men uni bir hafta davomida ko'rmadim. Ko'rmadim. I have not seen. Okay, haftalar davomida for weeks. Keling endi perfect zamonda interrogative formulasini qanday hosil qilishni ko'rib chiqamiz. Perfect zamonni yordamchi ko'makchi fe'li have bo'lganligiga ko'ra biz uni inkor shaklini ham, so'roq shaklini ham have fe'li yordamida hosil qilamiz. Ya'ni inkor gapasashimiz uchun shunchaki have yoki has-ga not qo'shishimiz yetarli. Formulamiz ham shunday o'zgaradi. Ya'ni gapni egasi birinchi va ulardan keyin have, has fe'llariga not yuklamasini, inkor yuklamasini qo'shish yordamida hosil qilamiz va verbning uchinchi shakli. Misolda ko'radigan bo'lsak, Where is Maria? Maria qayerda? I have not seen her for weeks. I have not seen her for weeks. Ya'ni bu yerda shunchaki have-ga not qo'shimchasi not inkor yuklamasi qo'shilyapti. Men uni haftalar davomida ko'rmadim degan gapni aytyapti. Ikkinchisi, she hasn't bought a present. She hasn't bought a present. Present. Keling endi present perfect zamonda inkor gap formulasini qanday hosil qilishimizni inkor gap. Keling endi present perfect zamonda inkor gap formulasini ko'rib chiqsak. Present perfect zamonini yordamchi ko'makchi fe'li have fe'li bo'lganligiga ko'ra biz uni inkorni ham, so'rog'ini ham shu have fe'li yordamida hosil qilamiz. Ya'ni agar biz inkor gap formulasini inkor gap tuzmoqchi bo'lsak, shunchaki have-ga yoki has-ga not qo'shimiz yetarli. Formulamiz ham xuddi shunday o'zgaradi. Gapni egasi birinchi, ulardan keyingi have yoki has-ga not qo'shimchasini, inkor yuklamasini qo'shishimiz yordamida biz inkor gap hosil qilamiz va verbning uchinchi shakli. Misolda ko'radigan bo'lsak, Where is Maria? Maria qayerda? I have not seen her for weeks. I have not seen her for weeks. Bu yerda shunchaki have'dan keyin not inkor yuklamasi qo'shilyapti. Men uni haftalar davomida ko'rmadim. I have not seen her for weeks. Keyingi misolda ham xuddi shunday. Va so'roq gapda. So'roq gapda shunchaki have yoki has yordamchi ko'makchi fe'li oldinga chiqadi, ya'ni egadan oldinga chiqadi. Oldin have yoki has, undan keyin ega va undan keyin bizda verbning uchinchi shakli. Misol uchun, have you finished your homework yet? Have you finished your homework yet? Bu yerda egamiz you va undan oldin unga mos ravishda have yordamchi ko'makchi fe'lini chiqaramiz. Va finish it. Finish deganimiz tugatmoq va to'g'ri fe'l unga ed shaklini qo'shish yordamida biz uni uchinchi shaklini hosil qilamiz. Sen hali uyga vazifangni tugatdingmi? Have you finished your homework yet? Keling endi present perfect zamonini kalit so'zlari bilan, ya'ni signal so'zlari bilan tanishsak, bizda birinchi signal so'zlarimiz bu already va yet. Already bizda allaqachon deb tarjima qilinadi va u har doim darakkabda qo'llaniladi. Darakkabda qo'llanilib, u allaqachon tugallangan ish harakatlarini ifodalashda ishlatiladi. Masalan, birinchi misolda we have already had our breakfast. We have already had our breakfast. Bu yerda already have yordamchi ko'makchi fe'lidan keyin qatnashadi va buni ma'nosi biz allaqachon nonushtamizni qilib bo'lganmiz. Ya'ni bu shunday qo'shimcha ma'no yukladi. Va already'ga qarama-qarshi ravishda bizda yet kalit so'zi ham bor. Yet bizda har doim so'roq yoki inkor gaplarda qo'llaniladi va u hali tugallanmagan ish harakatlarini ifodalashda ishlatiladi. Masalan, he has the post arrived yet. Has the post arrived yet? Ya'ni yet bizda sezganingizdek, biz yetni gapning oxirida qo'llaymiz. Ma'nosi
Poçta hale yetip bordu mu? Yani yet hale deyip tercüme kılınır. Peki bunu mesela kim gibi sordu? Have you done your homework yet? Have you done your homework yet? Hala uge vazifeyini kılıp bulding mi? Surak biri yaptı. Yani uge vazifeyini kılıp bulding mi? Not yet. Peki I haven't done yet. I haven't done yet. Yani bizde incur yet formulası da biz yet'ten faydalanışımız gerek ve onun manası men hala uge vazifeyini kılıp bulmam. I haven't done yet. Peki not yet düşünecek. Yani bu bizde already bilen yet idi. Kengizim. En köp işletilirken bizde keywordlarımız perfect zamanımızda bu since ve for. İki arasında ham tercümesi den biri de tercüme kılınadı ve bu bizde otken zamanda boşlanıp kaysıdır hazır geçe devam kılıyorken iş hareketlerini ifadeleştiği işletiler. Bitti yine farkı var. Since ve for ortasında yani bizde since işletilirken eğer bizde boşlangıç nokta malum bolsa, yani kaçan boşlangıçlılığı malum bolsa iş hareketini biz since'den faydalanamız. Biz for'dan faydalanamız kaçan ki bizde ortada utken müddet malum bol geldi. Kendi misal ekliyoruz. Mesela, I have had this computer since September. I have had this computer since September. Yani bunun manası, ben de bu computer sentyabrdan beri bol. Yani since September bizde sentyabrdan beri de bir tercüme kılınır. Men xuddi shu gapni for bilan ham aytishim mumkin. Lekin men bilishim kerak, ya'ni sentyabrdan beri qanchalik vaqt o'tdi. Ya'ni hozir bizda dekabr bo'ladigan bo'lsa, biz sentyabrdan beri 3 oy muddat o'tgan bo'lsa, yoki 4 oy muddat o'tgan bo'lsa, bu yerda 4 oy ekan, 4 oy muddat o'tgan bo'lsa, men xuddi shu gapni for bilan aytishim kerak. Ya'ni I have had this computer for 4 months. Ya'ni bizda 4 oydan beri for bilan aytiladi. Agar boshlang'ich nuqta sentyabr ma'lum bo'lganda since plan aytilar ekan. Bu düşündü. İkinci misal da. I haven't seen Julia since last year. I haven't seen Julia since last year. Bunun manası, ben Julia'nı ötken yıldan beri görmedim. Yani başlangıç nokta ötken yıl. Ötken yıl görgen ve uçandan beri görmedim. Başlangıç nokta ötken yıl. Ötken yıldan beri ne? Kaçarık pay? Vakt tuttu. Ötken yıldan beri bir yıl vakt tutken bulgen ve biz bunu formüle edeceğimiz gerek. I haven't seen Julia for a year. For a year. Yani ortada bulunan müddet bizde bir yıl bulunduğu için, bu müddet bulunduğu için biz hut dış gapını for ile hamle etmemiz mümkün. Yani since ve for'ın manası bir hal, fakat yine işletiliş oranı da biraz bir farkı var. Since işletilerde başlangıç müddetle, for işletilerde müddetle. İkinci signal sözlerimiz bizde ever ve never. Ever bizde sıra deyip tercüme kılınadı ve kim, biz onu işletemiz kimdendir, nimanıdır, umri davomida qilganini yoki qilmaganini so'ramoqchi bo'lganimizda. Masalan, birinchi misolda. Have you ever been to Paris? Have you ever been to Paris? Ya'ni siz Parijda sira bo'lganmisiz deb savol berdik. Ya'ni, kislotsiya bizda ever har doim so'roq gaplarda ishlatiladi. Yoki bo'lmasa, has he ever played football? Has he ever played football? U sira futbol o'ynaganmi deb biz unga savol berdik, undan u haqda so'radik. Endi shunga javob tariqasida biz never'dan foydalanishimiz mumkin. Never bizga ma'lumki hech qachon deb tarjima qilinadi va u bizda darak gap formulasida qo'llaniladi. Ha, uning ma'nosi bizda inkor gap bo'lishi mumkin, ya'ni umr davomida qilmaganligini aytganda biz never'dan aytishimiz mumkin, lekin formulaning o'zi darak gap shaklida bo'ladi va u bizda umr davomida nimandir qilmaganini aytayotganda ishlatiladi. Mesela bizde have you ever been to Paris? Bunun manası Paris'te bulgen misin? Degen gap bizde cevap yok. Men umrum dağımda Paris'te bulmagen man. Eğer ben hiç kaçan Paris'te bulmagen man deyip aytmak için olsam. I have never deyip aytama. Yani I haven't never emas. Yani I have never. Direkt gap şekilde. I have never been to Paris. Men hiç kaçan Paris'te bulmagen man. Yani never knows the inkar manu var. Not koşumuz şart emas. Peki bu mesela. Has he ever played football? Bize savol berildi. U sıra futbol oynagan mı deyip. Ve biz aytmak içimiz yok u sıra futbol oynamagan. U hiç kaçan futbol oynamagan. Bu paytda no he has never played. He has never played. Yani bu yerde ham formulan o'zi has. Lekin never da inkor ma'no bor. He has never played. U hiç kaçan oynamagan deyip aytishimiz mumkin. Müzik